Assalomu alaykum. Qadrli mehmonlar, hurmatli teletomoshabinlar, sog'omon bormisiz? Yaxshi yuribsizmi? Ko'ngil to'q, qayg'u yo'q. Agar shunday bo'lsa, hammasi go'zal. Demak, yaxshi kayfiyatli xushvaqt o'z faoliyatida davom etadi. Shinam studiyamizning odatdagidek keng makon jihozlari bezab turibdi. Qadrli do'stlar, xushvaqtning faoliyati o'zingizga ma'lum. Siz sog'inganlarni, siz izlaganlarni topib berishdan iborat. Bugun ham juda ko'p sonli muxlislarimiz ancha vaqtdan beri so'ragan san'atkorimizni, afsonaviy hofizimizni so'rashganda va biz topdik, bizni chorlovimizga labbay deb yo'q demay tashrif buyurgan aziz san'atkorimiz ustoz Dadaxon Hasanovni taklif etamiz do'stlar. Keling ustoz, keling. Assalomu alaykum, Dadaxon aka. Assalom. Yaxshimisiz? Savollaringiz yaxshimi? Endi bugun savollarimiz juda ham ko'p. Muxlislarimizni yo'llagan maktublari asosida sizga savollar bilan murojaat qilamiz. Avvalo, shu sog'ingan ko'ngillar uchun, ilhaq kutgan yurtdoshlarimiz uchun o'sha qadrdon navolaringizdan biri ota haqidagi qo'shig'ingizni kuylash bilan ko'rsatuvni boshlab bersangiz. Marhamat. Ayting otamni ko'rmadingizmi?
mali vatanı ya kurmadınız. Kildi cengi adam kelmedi. Onun bulgeni hiç kim bilmedi. Cevabili dostlar niye kelmedi? Cevabili dostlar niye kelmedi? Cengden son otamını kurmadınız mı? Yoki otamni ko'rmadingiz mo? Otamni sog'indim ko'zlarim xunob. Vujudim qaqshaydi yo yuragim zardob. Yolvoraman sizga beringiz javob. Yolvoraman sizga beringiz javob. Mani otamni ko'rmadingiz. Aytishlariga qaraganda o'zingizni hayotingizni kuylagan ekansiz. Otangiz frontga ketib qaytmagan ekan 2 yosh. O'zingiz yozgansiz so'zini ham. Ha, o'zim bo'lsam. Ko'rmaganman hatto. Bir 2 yosh bo'lganda ketgan armiyaga. Keyin necha yoshingizda kuylagandingiz bu qo'shiqni? 80-yinchi yillarda. 80-yinchi yillarda. Dünya tinch bo'lsin, do'stlar salomat bo'lsin, urush bo'lsin. Tinchlik bo'lsin. Tinchlik bo'lsin, sog'lik bo'lsin. Kelganingiz uchun rahmat. Dadaxon aka, sizni ko'rganimizdan xursandmiz. Sog'lik ijodlar yaxshimi? Ijod qilyapsizmi? O'rtacha ijodlar ham o'rtacha ketyapti. O'rtacha ijod qilyapsiz. Albatta. O'zi Oltiariqda tug'ilgansiz? Ha, Oltiariqda. Aytishlaricha jurnalistika fakultetini tugatgan ekansiz. Jurnalistika fakultetini tugatganman. 2 yil kelib kira olmaganman. Ha. 59 60'da kirelmeyi, 61'de kirgenmen imtihan tavşırıp. Lekin, hanandalik kayardan sizge, şu balalikten kirli? Hanandalik yaşlıydan başlengen. Hatta şu kadar ki biz, adamlar, dadahallar koşak etip ötedi köşeden de uhulemeye oturuşarakken, uhulemeye. Kim bir hamşahırım, hamşahım, bana birge şu koşak etip köşeden, o nergi mahallege borardık. Nargi mahalladan betga qaytib qo'shiq aytib kelardik. Qo'shiq aytib borib, qo'shiq aytib kelish. O'sha Ma'murjon Uzoqov, Rasul Qori Mamadaliyev, Komilji Otani yoziblarni qo'shig'ini aytardik. Bu ko'chada, mahallada 14-15 yoshlarimda. Lekin jurnalistikaga bo'lgan havas qanday paydo bo'lgan? Xonanda bo'laman deb o'ylamaganmisiz o'shanda? Kelib jurnalistika topshirgansiz. O'sha bizde uyumuzda yonida poyiz o'tardi, poyiz. Poyiz yo'l bor edi.
O'shani vavul signal chora o'tgani menga ma'qul bo'lganda. Ha. Keyin parovozchi bo'laman, mashinist bo'laman deganman. Qo'qonda juv bo'lardi. Jelezni uchirishi. Shunga borganman. Parovozchilarni tayyorlaydigan bilim yurti bo'lganmi u? Ha, juv deylardi u. Shu jelezni darorni uchirishi. Ha, temir yo'lchilar bilim yurti. Parovoz haydayman debdim. Hali gudok chalib o'tsa zoqim kelardi-da. Men ovozidan parovozchi bo'laman, mashinist bo'laman derdim. Ajoyib orzu bo'lgan. Dadaxon aka, baribir sizning ijodingizda shu keskin burilish yasalishiga sababchi bo'lgan O'zbekiston xalq shoiri Erkin Vohidov deyishadi. Ha, Erkin Vohidov, Abdulla Aripovlar, Rauf Parpi. Rauf Parpi bilan biz ham shaharmiz, u Adildan, men Oltariqdan. Ha, ha. Shetda keyin tanishib qolganmiz 1-chi kursda. Lekin o'qishga kirishingizga Erkin Vohidov ko'mak bergan ekanlar. Ya endi u ben kirganda u bitirib ketgan ekan Erkin aka. Allaqachon taniqli shoir bo'lgan. Ha, taniqli o'sha vaqtda mashhur edi u. Siz juda ko'pchilik adabiyotimizning yirik namoyandalari bilan birga o'qigansiz jurnalistikada. Endi o'zingiz ham qalamkash sifatida shaydoiy taxallusi bilan ijod qilgan. Hozir mana stolim ustida siz yozgan asarlar, kitoblar ham turibdi. Bizning tasvirchilarimiz imkon bo'lsa kitoblarni ham tasvirga olib ko'rsatishdi yirik planda. So'zimizni isboti tariqasida. Mana juda ko'p she'rlar yozgansiz. Albatta shuncha shoir do'stlari bor odam shoir bo'lishi bu hayratlanarli emas, to'g'rimi? Ular ta'sir qilgan bo'lishi mumkin, mushoiralarda ishtirok etgansiz. Keyin lekin nimagadir baribir shu she'riyatda davom etmagansiz-da. Qo'shiqchilik ustun bo'lib ketgan. Yo, she'riyat ham davom etgan. U ham o'z yo'liga adabiyot. Lekin san'at kuchlikda, san'atning magniti bor deydimi? O'ziga ot o'ziga olgan san'at, qo'shiqchilik. Chunki akam ham qo'shiq aytardi-da, Aljon Hasanov. To'ppa-to'g'ri. Ha, Aljon aka, rahmat. O'shani eshitib yurib, havas qilganman. Etbetlariga konsertga borsa, men ham borardim. Keyin radioga zapis ham berganmiz akam ekalamiz. Jurnalist ekanligingiz sizda shunday bilinadi, munosabatlaringizdan. Shu baribir jurnalistda ustun bir g'oyalari sezilib turadi-da xonandaga nisbatan. Lekin qo'shiqlaringizni tinglaganda juda dilbar, oshiq yigitni nolasi, odamlarga yaqin bo'ladigan o'ynoqi bir navolar bo'lgan. Biz masalan shularni eshitib ulg'ayganmiz-ku. Hozir men iltimos qilmoqchiman, Qo'shqarag'ay degan bir qo'shig'ingiz bo'lardi. Bu bolalikdan qadrdon. Shuni ham birgalikda tinglaylik, keyin suhbatimiz davom ettirardik. Xayriddin Saloh she'ri bu. Xayriddin Saloh she'ri ekan. Musiqasi? Musiqasi xalqniki deyiladi-da. Yondurup ham dil havrun boshuvchi
keng makon. Salomat bo'ling dadaxon aka. Hozir shuncha ko'p narsalar qo'shiq yangrab bo'lguncha, ijro qilib bo'lguncha qancha narsalar meni ko'zim oldida o'tdi-da. Bu 60-yillarda oxirida yozilgan qo'shiqda. Radioda zapis qilganmiz buni, radio huquq komitetida. 66-yil. 66-yil va. Qarang, 50 yildan ham oshdi, 56 yillar bo'pti salkam. Nima uchun bu qo'shiqlar bizga qadrli? Hozir men o'pkalarim to'lib ketdi-da. Mana shu onam rahmatli, dadam rahmatlilar shu qo'shiqlarni hirgoya qilardi. Shunga asosan qarindoshlarimiz Dilnavoz degan qizlariga ism qo'yishgan. Juda keyin men Sirdaryoni Boyovutda tug'ilib ulg'ayganman-da, Boyovut tumanida. Biz shaharchada paxtaga qatnardik. Paxtaga, hasharga vodiydan avtobuschilar kelib, avtobuslarida doim shu qo'shiqlar yangrab turardi. Avtobusda kichik kassetalar bo'lganmi-ki, endi bilmasam, yo qo'llarda magnitofon bo'lganmi, biz o'spirin bola bo'lganmiz. Tog' boshida qo'shqarag'a qarag'aydi. Biz hozir shu qo'shiqlarni o'zingizdan yana kuylaysizmi davralarda so'rashadi. Bu endi esdan chiqdi, xotira. Ko'p yil, 50 yildan oshdi. Ayb. Vaqtda yangilik edi, yangi havo edi meni ovozim. Qo'shiqlarim yangilik edi bu. Bunaqa ishqiy qo'shiq, sho'x ishqiy qo'shiqni hech kim aytmasdi-da. Shuning uchun menga yangilik bo'lgan bu. Xayriddin Saloh o'shanda tanishib, boshqa qilib she'rlarni bergan bir ikkitasini. Odamlar shuncha xayrxoh bo'lib, yangi, juda go'zal. Yangi usulda yangi havo, yangi havo bu. Shuning uchun mashhur bo'lgan qo'shiqlar. Haqiqatan. Keyin bir zamonlarda siz shu O'zbekiston Respublikasi Yozuvchilar Uyushmasi Toshkent viloyat bo'limida boshqarib o'tdim, ha. Boshlagan bo'lgansiz. Lekin baribir o'sha jabhalarda qolmagansiz-da, doim qo'shiqlar bilan, qo'shiqlar bilan. Qo'shiq endi meni hamrohimda hamisha. Mashinada ketayotirib-ban qo'shiq aytib ketaveraman o'zimni qo'shiqlarimni. Boshqa. Endi bittam bir marosim bo'lsa, to'ymi bo'lsa, bitta qo'shiq aytib beringiz, aytib ham beraveraman. Ha, o'sha paytda. Mana yuqorida Alloh rahmat qilgan bo'lsa, Rauf Parfini esladik. Rauf Parfi kabi shoirlar sanoqli. Mana Abdulla Arifovlar bilan do'st bo'lgansiz. Rauf Parfi siz haqingizda jahonda har zamonda o'zini ulug', buyuk aytish mumkin baxshilari bo'lgan, o'zini dardini kuylagan ulug' hofizlari bo'lgan, jumladan Dadaxon Hasan muttasil shu millatni dardida yonib kuygan hofizlardan deb katta baho bergan sizga. Sizga nihoyatda o'zini yaqin olganligi shunda bilinadi. Juda qadrdon do'st bo'lganmisizlar yoki shunchaki kursdoshmi? Yo'q, u birinchidan vadirlik edi, vadirlik, ota-onalar vadirlik bo'lgan. Keyin betga kelib qolgan, betga Sho'rali soyiga. Shu birinchi imtihon topshirgani kelganimda 59-yinchi yili 10-chi klassni bitirdim. Hujjat topshirdim. Shunda mana Chorsuda yurfak bo'lardi Chorsuda. Shuni hovlisida joy qilib, karavot qo'yib, shu yerda yotganmiz. Abituriyentlar, ya'ni. Shunda Rauf bilan tanishganman. U ham men vadirlikman degan, men ham oltaralaman deganman. Shunda boshlangan oyinagarchilik. Yangi yo'lga ko'chib kelgan, Amroqul Turusun qo'lib kelgan u. Qahramon billa ota-onalari ko'chib kelgan yangi yo'lga. Sho'rali soy degan qishloqqa. O'sha yerda o'qishni bitirib, o'qishga kirgan. Mendan 59-da kirgan u. Yo'q, 60-da kirgan. Men 61-da kirdim. 61-yil talaba bo'lganman. 61-yil universitetga kirdim. Shunda tanishganmiz. Endi Abdulla Arif bilan o'qish davrida tanishdik. Birinchi kursga kirdim men. U yuqori kursda o'qir ekan. Endi shoirligini bilardim. Og'ayni bo'lib, men o'z she'riyatni yaxshi ko'raman. Shu bilan og'ayni bo'lib, uni menga to'lg'anib gul ochilur, bog'larni gulzor etganlar degan she'r berdi Abdulla Arif. Shuni qo'shiq qilib aytdim. Radioda zapisi ham bor. Shuni 5-6 qo'shig'ini aytganman Abdulla Arifda. Bugun yoshlar kuylayotgan o'sha masalan Qo'shqarag'ayda ham qaytadan kuylashgan. Laylomi, Oyjamoli bor. Juda ko'p qo'shiqlaringizni hamma boshqatdan kuylashgan. Sizni o'sha kuylayotgan xonandalarga munosabatingiz yaxshimi? Munosabatim endi qo'ldan kelgancha aytishadi ular. Ha. Hammayli deb qo'yaman. Taqiq qilmayman. Sizdan hech so'rashadimi? Ba'zi butun yigitlar qopizda so'raydi. Ba'zilar so'ramaydi, aytaveradi.
Nima deb o'ylaysiz, dadaxon aka, mana yaxshi qo'shiq tug'ildi. Sizni asaringiz muallif tariqasida deylik, sizni yoki vahokaza qaysidir san'atkorniki. Keyin u xalq mulkiga aylanib ketar ekanmi? Keyin uni qizg'anib ham bo'lmas ekanmi deyman-da. Yo'q, qizg'anib bo'lmaydi, chunki xalqniki u. Aytildimi, xalq sevdimi? O'sha xalqniki o'sha qo'shiq. Faqat o'sha sevimli qilib aytish kerak-da qo'shiqda. U xalq. Yo'q, xalq yopishib olsin shunga. Kuni qo'shiqda eshitamanmi deb televizorda ham ochib qo'yishadi. Shu qo'shiq xalq qo'shig'iga aylanadi. Demak, qo'shiq zo'r qo'shiq, yoqimli qo'shiq. Mana shu yana bitta xalqni asariga aylanib ketgan navoyingiz, navo bor. Sizni qo'shig'ingiz meni sevgan yorimni oy jamoli bor. Jamoliga yarashgan hindi holi bor. Hindi holi bor. O'sha hind kinolari juda rusum bo'lgan paytlari Sangam, Amripali, Dunyo kino. Shundan ruhlanganmisiz? Bu so'z ham o'zingizniki shekilli. O'sha hincha kinolar rusum bo'lgani uchun shundaymi? Yo'q, hincha nima qilmayman men. Qiziqmas. Men birovni qo'shig'ini ham aytmayman. Bir vaqt aytganmiz to'g'ri, Ma'mur Jo'zaqov yangi chiqqanda 56-yil yillari. Uni qo'shig'ini aytganmiz. Komiljon otani yozib qo'shig'ini aytganmiz. Rasul Qora Mamadalining qo'shig'ini aytganmiz. Komiljon otani yozib qo'shig'ini aytganmiz. Lekin buni televizorda yoki kassetda aytmaganmiz. Ko'chada aytib yurardik. Ishlagan joyimizda qirg'oya qilib. Juda ham yaxshi. Hozir men iltimos qilmoqchiman, o'sha bugun xalqni merosga aylanib ketgan sho'xshan ilgari to'ylarni madhiyasi bo'lib ketgan bu qo'shiq. Meni sevgan yorimni oy jamoli bor. Kuyla berishingizni iltimos qilaman. Marhamat. Marhamat. Sevgan yorimni oy jamoli bor, mani sevgan yorimni oy jamoli bor, jamoliga yarashgan hindu xoli bor, jamoliga yarashgan hindu xoli bor. Yurakkina mur deydi so'zini eshitsam, yurakkina mur deydi so'zini eshitsam, tillarining uchida asal boli bor, tillarining uchida asal boli bor. Qomatlari kelishgan sochlari chambar, qomatlari kelishgan sochlari chambar, Sinay sof uzra zublar zarzar, kipriklarin o'ynatib g'amzalar otib, kipriklarini o'ynatib g'amzalar otib, to'lqin urib boqishiga qalbimni urtar, to'lqin urib boqishiga qalbimni urtar. Mayli shu parvash deb devona bo'lsam, mayli jumla jahonga afsona bo'lsam, mayli jumla jahonga afsona bo'lsam, na bo'lsam bo'lay ammo orzu niyatim, na bo'lsam bo'lay ammo orzu niyatim, ani bila hamisha hamxona bo'lsam, ani bila hamisha hamxona bo'lsam. Mana sevgan yorimni oy jamoli bor, mana sevgan yorimni oy jamoli bor, jamoliga yarashgan hindu xoli bor, jamoliga yarashgan hindu xoli bor. Yurakkina mur deydi so'zini eshitsam, yurakkina mur deydi so'zini eshitsam, tillarining uchida asar boli bor, tillarining uchida asar boli bor, tillarining uchida asar boli bor. Katta rahmat, juda qadrdon navo, dadaxon aka zo'r ashulalarda. Buni eshitib hozir bizdan katta avlod ham yosharib ketdi hozir dadaxon aka eslab. Sog'inadi-da, mana shu qo'shiqlar doim sog'inadi, so'rashadi, izlashadi. Sizga kimdir ko'mak beradimi bugungi kunda mana shu ijodingizda? Yoningizda kimdir bormi shogirdlar? Yo'q. Shogird kelmaydi menga. Nega? Qattiq qo'lman-da. Qattiq qo'lman. Shuning uchun tushunish kerak. O'zi
her bir sahanı mutakassı katlık buladı. Katlık bulmasa... Asılı, hakikisi. Ha, hakikisi. Katlık bulmasa şagırt şagırt bulmaydı bizge. Avval uşa şagırt dümeni ustazdı, kahreye bardaş veriş gerek, çidaş gerek. Şunda o şagırt buladı, şagırt buladı. Çidaş gerek, ustaz şagırt bu. Şunca ki borsan... 10 gün yanında yürüp Dadaxon Hasanov bo'lish xohlaydi ko'pchilik darrov. Endi Dadaxon Hasanov bo'lish uchun yashash kerak, kurashish kerak, yashab o'tish kerak. Dadaxon aka, endi sizni ijodingizda shu Rauf Parfi so'zi bilan kuylangan Laylo bu fenomen bo'lganda, bu katta burilish, katta ijodda endi portlash deb mushohada qilib o'xshab tashbih bersak ham bo'ladi hatto. Bu qanday tug'ilgan shu qo'shiq Laylo? Osha birinchi kursda fakultetga keldim, u keldi, o'qidim, bilan ko'rishdik, gaplashdik. Shundan bog'lanib qoldik bir-birimizga. Ko'p joylarga birga borardik, bog'larga sayr qilardik. Shunda u 63-yilda shakllik. She'r berdi. Yana paydo bo'ldim yo'lingda degan u. She'r nomi. Şunu qo'shib qilsa bo'ladi mi dedi. Çünkü bizde to'garak bor edi universitetda. Qobiljon Usmonov degan rahbarimiz bor edi rubobchi. O'shanga rubobchi olib ashla aytardik. Qizlar ham bordi o'ynar edi. To'garakda endi u. Ha, badiy havaskorlik to'garagi. Shunda Rauf ham qatnashardi bizga. Shu nimaga to'garakka qatnashardi. Shu bir kun mashhur g'azal she'rni berdi menga. Ha, bo'ladi dedim. Qo'shiq qilsa bo'ladimi dedi, bo'ladi dedim. Keyin juda xirgoya qilib bo'ldim. Endi uni o'sha vaqtda ko'pchilik aytgan qo'shiqlarini. Biz endi bu efirga chiqishda paxta sababchi bo'ldi. Uni bokaga paxta tergani borardik. O'sha yerda har zamonda bir konsert qilardik. Shoirlar she'r o'qirdi, men qo'shiq aytardim. Keyin bitta ijtimoimizda, bitta yig'inda radyoda yoshlik studiyasi bo'lardi. Yoshlik. O'shanda Layloni aytganman. Yozib olgan u. Keyin paxtadan kelganimdan keyin meni qidirib topdi u Rustam aka. Rustam aka yoshlik studiyasini boshlig'i. Shu Layloni yozib olsak, bo'pti dedim. Ertaga boraman dedim. Ertasiga bordik. Bu mana u Rubobchi Qobil Usmonov bordi. O'sha yerda Doniy Zokir rahbarligida ansambl bordi, orkestr, katta orkestr bordi. O'shandan bitta qichachini oldik. Rubobchi bo'lib shu Layloni yozganmiz. U 63-yili. 63 edi. Paxtadan kelgandan keyin. Keyin efirga ketdi. Efirga ketib mashhur bo'lib ketdi. Juda ommalashgan ekan. Hatto Laylo qo'shig'ini poyezdlar to'xtab qolar ekan Laylo. Laylo qo'shig'i yangiraganda deb shunaqa voqealar bo'lgan ekan. Vokzallarda, Jizzaxda sharob qo'ydilayibdi ukalarini sunnat qiladigan bo'ldi. Biz bordik bir 4-5 kishi. Jizzaxdan og'a bir 10-15 km Ko'rpasoy degan qishloq ekan u qishloq. Shu yerga borganmiz. O'sha ikkita ukasini sunnat to'yi qilganda borganmiz. Qaytishimizda keyin vokzal, Jizzax vokzaliga keldik. Poyezd to'xtagan. Keyin kimdir kelib, men tanidimmi, yo'qmi, qo'shiq aytaylik dedi. Keyin rubobni oldim men rubobni. O'sha yerda Layloni aytdim. Vokzalda. Butun poyezd tushdi vagondan. Shu atrofimizni o'rab olib, poyezd sinachori yotibdi. Bolalar chiqishi kerak, passajirlar. Chiqmaydi, shu atrofimizda o'tiribdi, qo'shiq aytyapman. Laylon necha marta aytib berdim o'sha yerda. Ha, bir yarim soatmasi 20 minut to'xtab qoldi poyezd. Poyezd. Yo'lovchilar ketish kerak. Yo'lovchi chiqmagandan keyin. Chiqmagan, chiqmaydi. Laylonni doddi yotib sinach olib poyezd. Parovoz. Endi poyezdlar to'xtagan, biz ham to'xtab qolamiz. Har qanday vaziyatda Laylo bo'lmasa, tomoshabinlar bizni kechirmaydi hozir. Shu ana shu Aziz Navoni yana bir kuylab berasiz bizga ham ustoz. O'zingizga baraka. Tinglaymiz do'stlar. Marhamat. Balki o'chgan edim yor
gözlerim. Hiç yara kal seni kolide. Gözlerinde hemenim gözlerim. Juda zo'r qo'shiq bo'lgan. Endi bu xalqni ma'naviyat sandig'ini bir bezagida bu. Endi tinimsiz kuyladinglar. Kim kuylasa ham shu qo'shiq yarashib turibdi hozir. Yigitlar ham, qizlar ham kuylayapti, yoshlar ham shu qo'shiqqa murojaat qilyapti. Qaysiki davraga borsa, Qozog'istonga boradimi, Qirg'iziston, mana shu Markaziy Osiyoni qayeriga borib kuylasa ham o'sha makonga mos bo'lib turadigan qo'shiq bo'lgan ekanda. Dadaxon aka? Bana xudo rahmatli akayizam xonanda bo'lganlar. Yoki bir avlod ajdodlarda shu navoga mushtarak hayot kechirgan bobo yoringiz bo'lgan qanday? Yo'q, bizda bo'lmagan. Avlodda unaqa qo'shiqchi, san'atkor bo'lmagan. Hozir akam qo'shiqchi bo'lganda mashhur edi u ham. Ha. O'shandan balki men ta'sirlanganmanmi? Lekin mana davom ettirayotganlar bor, amakilaringizni farzandlari hozir qo'shiqlar aytishyapti. Nevaralari, farzandlaringizdan ham chiqishdimi shunaqa bir ijod? Lekin adabiyotchilar bor oilangiz, adabiyotchilar bor, adabiyotchilar. Shu jurnalistika sohasida faoliyat yuritayotgan ijodkor farzandlaringiz, to'g'rimi? To'g'ri. Siz xohlamadingizmi ularni ijod qilishlarini, qo'shiqlar yoki? Yo'q, o'zi ularda bo'lmadi u. Ishqibozlik bo'lmadi, qo'shiq aytishga ishqibozlik bo'lmadi ularda. Ular endi bilmayman nimaga bunday bo'ldi. Endi bu yoshligida xirgoya qilgan bitta gitarani olib cholib netgan edi bolalar. Ha keyin u yo'qib ketdi. Na o'g'lim olim bo'ldi. Qizlarda ham unaqa havas yo'q. Dahon aka, bu mahorat Alloh tomonidan beriladigan bir mukofot ekanda aslida, to'g'rimi? U otasi san'atkor bo'lsa, bolasi san'atkor bo'lib qoladi degani emas-da. Yo'q, bunaqa emas, o'zi bo'ladi u. O'zi beradi. O'zi saylab o'rgatganingiz bilan ham bo'lmaydi ularga. O'zida bo'lmasa, o'zi qaynamasa, qaynatib bo'lmaydi uni. Hatto mana masalan, siz san'at yo'nalishida o'qimagansiz-ku, jurnalistikada o'qigansiz. Mana baribir qo'shchilik sohasi ildamlab ketgansizda. O'sha zamonda hozirgidek millionta qo'shiqchi yo'q edi. 5ta 6ta qo'shiqchi bor edi. Masalan, shu Komiljon Otani yozib, Rasul Qori Mamadaliyev, yana Tavakkal Qodirov deylik. Shu 5-6ta qo'shiqchilar bordi, xopizlar, mashhur edi ular. Qachon televizorga chiqar ekan, qachon radioda eshitar ekanmiz shularni deb o'tirardik kutib. O'shalar albatta ta'sir qilgan bizga. Endi mana masalan, siz qatori badiiy maydonlarga chiqqan san'atkorlar ham aslida juda ko'p bo'lmasa ham baribir atoqlilar bo'lgan. Kamoliddin Rahimov bo'lgan, siz tengda O'rinboy Nuraliyev yoki Farg'onada ham anchagina xonandalar bo'lgan. Bu tomonlarda Tojiddin Murodov sizni tengdoshlaringiz. Ilgari mana shu sanoqli bo'lsa ham 10 ga yaqin zo'r-zo'rlar bo'lgan. Sizlarda ham o'zaro bir raqobat, shunaqa tushunchalar bo'lganmi bugungidek? Bir yo'q, ular bilan biz muomalamiz yaxshi bo'lgan. Hurmat qilganmiz albatta, ular ham hurmat qilgan, men ham hurmat qilganman. Hozirgacha shu davom etyapti. Ko'rsak, so'rasamiz, salom alik qilamiz. Hokazo. Farg'onaga ham borib turasizmi? Ha, Farg'onaga yozda boraman.
Yozda borib o'ynab kelaman. Qarin, endi ota hovlingiz qolgandi yo'qda? Ha, ota hovli o'sha yerda turibdi. Kim yashaydi yo'qda? Xonaga bir jiyanlar bor, o'sha yashaydi, jiyanlarim bor. Shu tug'ilib o'sgan zaminingizga bag'ishlab kuylagan qo'shig'ingizda ham juda ko'p yoshlar hali ham kuylayapti. Farg'ona go'zalsan, Farg'ona. O'zi shu qo'shiqni ham iltimos qilardim. Sizni charchatib qo'ymasak, shu qo'shiqni ham aytib bering, Dadaxon aka, Farg'ona go'zalsan. Nadirishton Farg'ona go'zalsan Farg'ona go'zalsan Bodot quva suv tashlag'i zur yangi yozavon Farg'ona go'zalsan Farg'ona go'zalsan Yaşına çamanzor, hasılda unumdur, hasılda unumdur. Hap korganı salkın hava ancirge uyurken, Farg'ona güzel sana, Farg'ona güzel sen. Farg'ona go'zalsan, yaypan besharit ahli xo'jang do'sti qadirdon. Turk yurtlari bo'ston, turk yurtlari bo'ston. Oltin dil, oltin qo'l xalqinga sharafshon. Farg'ona go'zalsan, Farg'ona go'zalsan. Farg'ona go'zalsan, bog'rim seni jannat kabi bag'ringa tutashdi, daryo kabi toshdi, daryo kabi toshdi. Rashid senga shaydo bo'lib aytadi doston, Farg'ona go'zalsan, Farg'ona go'zalsan, Farg'ona go'zalsan. Umringizga baraka ustoz. Juda chiroyli navo. Masalan, nima bolaligimizda endi Farg'ona vodiysini bilmaganmiz biz vohaligimiz Ufuq romanini o'qib Said Ahmadni yozyovon.
o'sha tarixlarni o'rganib, keyin siz shu qo'shiqlaringizni eshitib, shu yoz yomon ekanda deb, jumladan yoz yomon haqida ham jumla bor-ku, shu tasavvurlar qilib yurardik. Mana necha yillardan so'ng siz bilan birinchi marta ko'rishyapman, shaxsan o'zim ijodkor sifatida juda ham xursandman, faraxtaman, mamnunman, chunki katta hayotni yashayotgan katta ijodkorlarga doimo keyingi avlod havas qiladi, dadaxon aka. Siz ham havas qilgan odamlaringiz bo'lganmi shaxs sifatida? Aynan xonanda bo'lmasa ham, siz havas qilib ko'rib gaplashkingiz kelgan bir odamlar bo'lganmi? Albatta bo'lgan. Masalan, Erkin Vohidov. U kishini bizga jamligi ham bor. Kishini ham dadasi Oltariqdan bo'lgan u. Hozir qarindoshlar bilan bordi keldi qilardilar Erkin aka. Hani endi Rauf Parpi, keyin Abdulla Oripov. Bular zamonaning eng yetuk shoirlari. Endi yana shunaqa shoirlar tug'iladimi yo'qmi faqat Xudo biladi. Biz bilmaymiz. Mana shunchalik zabarda shoirlar o'tdi ketdi. Ular asarlari qoldi bizga. Shularda asarlari bizni tarbiyalaydi. O tarbiya qilyapti bizni. Xalqqa shular qoldida, asarlari qoldi. Sen ham odam, sen ham bir banda, mayli kami ko'zlaring bo'lsin, ko'rganida shod, ko'rmaganda sog'inadigan do'stlaring bo'lsin. Erkin Vohidov. Shuda hayot shu. Kamchiliklarimiz bor, ammo yutuqlarimiz bilan hayotimiz bezayapmiz. Shukrki hayotimiz va do'stlarimiz bor, sog'inadi, ko'rsak quvonamiz. Jumladan siz ham o'zbek xalqi uchun doim sog'inadigan shaxslardan birisiz. Shu vatan uchun yashagan, shu vatan uchun yashayotgan, xalq uchun kuylagan katta bir ijodkorsiz. Sizni boringizga shukr. Bizni ko'rsatuvimizni tayyorlashda, sizni topishda bizga yordam bergan ijodkor qalamkash Azizbek, sizga minnatdorchilik bildirmoqchi bir guldastasi bor ekan, taqdim qilsin. Marhamat, keling. Keling, keling. Salomat bo'lsin, rahmat. Ustoz omon bo'lsin. O'tiring biz bilan, o'tiring, o'tiring. Safimizni. Shunaqa aziz ustozlarning yonida bo'lish sharaf. Ko'rganlaringiz, bilganlaringiz qoladida, keyin mana shu narsa yoshlarga o'tadi. Dadaxon aka, men Muhammad Yusufni ham so'zlari bilan qo'shiqlar kuylagansiz. Eng keyingi avlod shoirlaridan, juda ko'p ulug' adiblardan kuylagansiz. Rauf Parfi, Abdulla Orifdan tashqari ham hatto sizga Ahmad Yassaviy xalqaro mukofotlari ham berilgan. Mukofotlaringiz, erishganlaringiz juda ham ko'p. Mana yashayapmiz, hayot davom etyapti. Jumladan Muhammad Yusufni bir hikmatli so'zi bor. Jumladan-da umr nima? Umr aslida bir yumaloq tugmacha yo'l dedi. Umr nima ekan? Umrni qanday baholaysiz? Umr o'zi nima ekan? Hayot nima? Ne'matda. Xudo tomonidan bergan ulug' ne'mat. Uni qadrlashimiz kerak. Uni hurmatlashimiz kerak. Shu umrga shukr qilishimiz kerak. Ayniqsa biz. Mana mustaqilmiz. Mustaqil mamlakatda yashayapmiz. Ozodlikda yashayapmiz. Shuni qadrlashimiz kerak. Hozir bermoqchi bo'lgan savolimni juda o'zim yaxshi ko'rmayman. Juda jo'n savol, lekin o'sha jo'n sodda deylik, jo'n emas, sodda. Lekin soddalikda ham bir narsalar bo'ladi-da ba'zida. Mana masalan, aslida hayot takrorlanmaydi. Endi biz qayta yashamaymiz. Biz yashab o'tayapmiz, davom etyapmiz. 40, 50, 60, 70 ni bosayapmiz. Agar mabodo shunday bo'lsa, hayotni qaytadan inom etish imkoni bo'lsa, qaytadan yashash mumkin bo'lsa, yana shunday yasharmidingiz? Yana shunday hayot kechirarmidingiz? Yo boshqacha yo'l tutarmidingiz? Endi unda hayot ko'rinishi boshqacha bo'lardi balkim ko'zimizga. Biz endi bugungi hayotni qadriga yetishimiz kerak. Biz uchun eng go'zal zamon, go'zal hayot shu hozirgi hayotimiz. Siz hayotingizdan rozimisiz? Albatta roziman men. Shu yurtda tug'ilganimdan va qo'shiqchi hofiz bo'lganimdan roziman. Ming marta Xudoga shukr qilaman. El xalq o'zi uchun yonib kuyib aytganlarni, kuylaganlarni, yozganlarni hech qachon unutmaydi. Aslida yozganlar haqiqiy so'zini aytganlar, chin yurakdan kuylaganlar, ular mangulikka tirikligida daxldor bo'ladi. Xalq allaqachon sizga o'zini mehrini berib bo'lgan. Har gal oyda bir bo'lsa-da qo'shig'ingiz yangrasa, Dadaxon Hasanov to'xta deb eshitadiganlar juda ham ko'p. Chunki siz shu o'zbek xalqi deb atalgan katta xalqni bir a'zosisiz. Bu
ustozlarimizdan biri aytgandi bedil so'zi bilan tomchida dengizni ko'raman deb. Shu dengizni bir tomchisiz, o'zbeksiz, o'zbekistonliksiz boringiz bilan biz faxrlanamiz. Kuylagan qo'shiqlaringiz har bir asar bu xalqni ma'naviyat sandig'ini bir zarvarag'i, durdonasi, gavhari bo'lib qoladi. Sizga faqat sog'lik tilaymiz. Omon bo'ling. Kuylang, ayting, har doim shu chiroyli davralarda bo'ling. Sizni ko'rib havas qilib yurgan shogirdlaringizga ham siz kabi katta san'atkor bo'lish mavqei, rutbasi nasib qilsin. Sizni bugun ko'rganimizdan juda ham xursandmiz. Salomat bo'ling. Rahmat sizga. Ming rahmat. Ming rahmat. Kelganingiz uchun rahmat. Ko'rishganingiz uchun rahmat. Endi ko'rsatuvni yakunlaymiz. Ko'rsatuvimiz xushvaqt nomi bilan xushvaqt. Sizni ko'rganlar albatta xushnud bo'ldi. Bu shubhasiz. Ortiqcha ishtibohsiz. Hamma mamnun bo'ldi. Hali sizni ishtirokingiz tufayli biz qancha rahmatlar eshitamiz. Ko'rsatuvimizda endi yana bitta chiroyli navo bilan o'sha bugun hamma jo'r bo'lib kuylayapti. Yor keladi nomli go'zal navozni yakunlab berasiz. Sadaqatli yar bulayman.